Salom, hurmatli kuzatuvchilar. Bizda zo'r kommentariya keldi. Demak, assalomu alaykum. Judayam zo'r. Meni yuzim juda ta'sirchan yuz, lekin shunaqa yaxshi ekan, yuzimni zo'r qildi debdi. Tepada qoldiraman, ko'rsangiz bo'ladi. Bu mahsulotni набор qilib ishlatganingizda sizda yana ham tezroq effekt bo'ladi. Гель для умывания si, мицеллярный вода si, мицеллярка si 270 mg, 150 mg гель для умывания si, тоника, дневной, ночной kremlari, вокруг глаз kremi mana shunday ko'rinishda bo'ladi набор da и siz гель konsentrati. Mana shuncha mahsulotni zo'r chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Siz o'ylamagan нереальный narxda. Telegramdan, WhatsAppdan yozsangiz, narxlar bo'yicha tashlab beraman, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Yuzingizni chuqur namlantirib beradi. Bundan tashqari, doimiy ishlatganingizda yuzingizdagi ajinlaringiz bilan ham zo'r ishlab beradigan mahsulot hisoblanadi. Halollik sertifikatiga ega, tavsiya qilaman. Ha, aytgancha, baza sifatida ham Faberlic kompaniyasining kremlarini bemalol ishlatishingiz mumkin.